olimlarida Al-Xorizmiy, Abrahim Beruniy, Ibn Sino. Nimani? Bilmadim lekin. Qanaqa olimlar endi? Ergash Qoziyevni taniyman, psixologiya bo'yicha. Mirzo Ulug'bek, Alisher Navoiy, Beruniy, Abdulla Qodiriy, Cho'lpon. O'zbek olimlari Al-Xorizmiy raqamlarni kashf qilganidan xabarim bor. Hozir. O'zbek olimlarni chetga chiqib ketganlarni eshitganman lekin. Amir Temur, Hamid Olimjon. Alisher Navoiy vroje. Al-Buxoriy, hammasini taniysiz, Mirzo Ulug'bek. Hozirgilardan. Hozirgilar bilmayman lekin. Hozirgilardan Husayn Yahya Abdulmajid. Ismidan chiqib ketgan. Ilmiy kashfiyotlar. Nima bo'lishi mumkin? Yo, ulardan xabarim yo'q hozircha. O'zbek olimlari. Ixtiro qilganmi? Boshqa savol bering endi. Ko'ra. O'zbek olimlari ixtiro qilganmi? Biror narsa? Men shu ko'p hissa qo'shilmayapti, chunki faqat forma, soch o'sha narsa yotdi-da, birinchi o'rinda. Yo'q. Bilmadim. Ne, qiziq ko'rmagan bu bo'yicha. Har kuni yangi yangiliklar, yangi ixtirolar kashf qilinyapti va bu bizni juda ham xursand qiladi, chunki to'g'risini aytsam, kechagi ma'lumot bugungi ma'lumotga to'g'ri kelmaydigan zamonda yashayapmiz. Har kuni hatto statistikalar o'zgaryapti, qilinayotgan yangiliklar o'zgarib boryapti va O'zbekistonda ham shunday kashfiyotlar bor. Va bugun ko'rsatuv davomida aynan shu haqda gaplashsakmi-kan deyman aysanam. To'g'ri aytasiz, hozirgi kunda O'zbekistonda ilm-fanni rivojlantirish masalalari davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biri hisoblanadi. Biroq, ilmiy innovatsion faoliyatni kengaytirish va qo'llab-quvvatlash borasida erishilgan yutuqlarga qaramay, baribir sohada muammolar hali ham bor. To'g'ri aytasiz, haqiqatan ham mana hozir barcha xalqimizdagi insonlardan so'rasak, olimlarni so'rasak, kimlarni aytishyapti, eshityapmiz. Ming afsuski, biz yosh mana shu olimlarni bilmaymiz, shunday emasmi Nigora opa? Yosh olimlarni bilish uchun bu narsaga qiziqish kerak. Yuqoridagi rolikdan shu narsani bildimki, yoshlarimizga boshqa sohalar ma'qul tushyapti, chunki aynan shu olimlar qilgan ixtirolardan ular foydalanishadi, lekin kim, qanday, qayerda kashf qilgani haqida so'rab ham o'tirishmaydi. To'g'risini aytsam, bu biroz achinarli hol. Bugun studiyamizdagi ekspertlar ham aynan mana shu fan va tadqiqot yo'nalishida ishlaydigan insonlar. Barchangizga assalomu alaykum. Studiyamizda xush ko'rdik va bugungi kunda mana shu yo'nalishda O'zbekistonimizda qanday yangiliklar bor? Marhamat, sizdan boshlasak. Ko'p yoshli olimlarni taniysanmi deganda, olimlarni deyarli hech qaysi taniyman deb sana bera olmadi. Bu endi tabiiy hol. Agarda xuddi shunaqa so'rovnomani chet elda o'tkazilsa, u yerda ham xuddi shunaqa ahvol bo'lsa kerak deb o'ylayman. Bu faqat o'zini tanqid qilish, bu nima deydi, bir tomondan yaxshi, bir tomondan faqat O'zbekistonda shunaqa ahvol deyish bu noto'g'ri deb o'ylayman. Endi boshqa tomondan, o'zbek olimlar tomonidan ixtirolar, jumladan ishlab chiqarishga joriy qilingan ishlar, chet eldagi ishlab chiqarishga joriy qilingan ishlar talaygina yetarli darajada ko'p. Men bitta misol keltiraman. 2015-yilda 7-sentyabrdan 13-sentyabrgacha biz Yaponiya davlatiga davlat delegatsiyasi tarkibida borganmiz, 4 kishi. Shu yerda mana ma'ruzam paytida men ikkita talabamizni ishlanmasini taqdim etdim. Ya'ni 3D texnologiya asosida yangi printer konstruksiyasi bo'yicha. Va shu yerda konstruksiyani ko'rsatib, mahsulotni ko'rsatganimda professor u yerda yaponiyalik olim va 3D texnologiya bo'yicha juda katta natijalarga erishgan odam qayta so'radilar. Shuni talabalar qildimi shu konstruksiyani? Men aytdim, albatta talabalarniki, ikkinchi bosqich talabalarsam magistr emasmi deb qayta so'radi. Yo, magistr emas, bu bakalavr talabalar. Va familiya ismlarini sana berganda Yaponiyada odat bor, hali eng yashadi bundoq qilib, agar ta'sirlanib ta'zim qildi. 3 marta ta'zim qildi va butun zal ondan turib qarshi chaldi. Bunaqa holatlar bo'ladi, bo'lib turadi, endi doim emas. Endi shu bolalarni hamma taniydimi desa, tabiiy, kim ilmiy tadqiqot ishlarini qilsagina taniydi.
ilmiy tadqiqot ish qilgan odam albatta birinchi navbatda shu yo'nalishda dunyo olimlarini ish qilishgan, o'zbek olimlarini ish qilishgan. Mana 3 ta abzasdan iborat. Dunyodagi olib borgan ishlar, SNG miqyosida olib borgan ishlar va O'zbekiston miqyosida. Va albatta o'zining sohasi bo'yicha qaysi olim, jumladan o'zbek olimi nima natijaga erishgan va qanaqa samaraga erishgan. Shuni albatta o'zining dissertatsiyasida va after referatida ko'rsatib o'tadi. U masalan 10 tasini ko'rsatib o'tar, lekin 10 tani ko'rsatib o'tish uchun kamida 100 tasi bilan tanishib chiqadi. Ya'ni ishlanmalar yetarli darajada bor. Jumladan o'zimizning ishlanmamiz ham Xitoyda Nanchang degan universitet bor. U yengil uchuvchi apparatlar bilan va samolyotlar bilan shug'ullanadi va yengil qochmalarning tarkibini takomillashtirish bo'yicha bizning ishlanmamiz joriy etilgan. Toshkent davlat texnika universitetini quyimakonlik texnologiyalar kafedrasini ishlanmasi. Xuddi shunaqa ishlanmamiz Germaniyada Freiburg universiteti bor. Qochmalar, Po'lat va qochmalar universiteti. Biz mana dekabr oyida shu yerga safar qildik ular taklifi bilan va bizani ishlanmamiz bo'yicha hamkorlikda ish olib borishga kelishib olindi. Endi demak, kashfiyotlar ko'p, kashfiyotlarning yo'nalishi juda ham ko'p, turlicha va hozir agar ruxsat bersangiz studiyamizga ana shunday bir olimni taklif qilmoqchiman, chunki ko'rsatuvdan avval muharririmiz aytganlarida qizlar to'g'risida aytsam ishonmadim. Pomidor yordamida COVID xastaligi bilan kurashsa bo'lar ekan. Qanday qilib? Ha, mana hozir ularni studiyaga taklif qilamiz. Demak, Fanlar akademiyasi genomika va bioinformatika markazi direktori, biologiya fanlari doktori professor Zabardast Boriyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. To'g'risi meni juda ham qiziqtirdi. Qanday qilib pomidor bilan davolash mumkin? Mana shu pandemiya davrida shunday holat bo'ldiki, haqiqatda bitta O'zbekistonda emas, butun dunyoda azgina shok holat bo'ldi. Biz o'simliklar bilan ishlaganimiz uchun shu ya'ni O'zbekistonda birinchi bo'lib COVID genomini sekvens qildik, to'liq genomini va shuni bir oqsil qismini olib turib, pomidor o'simligiga o'tkazdik. Bu pomidor yesangiz, siz vaksinatsiya bo'lasiz. Demak, ukol qilish kerak emas. O'sha vaksina qilingan pomidor yeyish kerak-a? Faqat pomidor yeysiz, vaksinatsiya bo'lasiz. Bo'l. Juda sodda. Men bir eshitganim, onkologik kasallikka ham misol uchun pomidor foydali deb eshitganman. Limonni foydali, lekin COVIDga pomidorni eshitmagan ekanman-da. Bu maxsus pomidor, buni afzalligi shunda ediki, juda ko'p davlatlar qiynalishdi va katta sarmoya tikishdi bunga. Yangi vaksina yaratishdi. Bu biz oddiy teplitsada pomidor o'stiramiz va ertalab nahorga 3 kun pomidor yeys bo'ldi vaksinatsiya. Mana shu kashfiyotga oyalanib, ilhomlanib shunda siz bu g'oya o'zi qanaqa sizga kelib qoldi? Shu ertalab 3 kun pomidor yegansanmi? Yo'q, g'oya qanday keldi? Vaksina olish biz maqsad qilib qo'ygandik, lekin en zudlik bilan va en arzon varianti biz izlana boshladik. Hamma narsa izlanishga bog'liq. Va o'sha ideyalardan bittasi o'sha abet paytida salat yog'imiz, pomidor yog'imiz. O'shanda g'oya keldiki, agarda biz pomidor yeganimizda vaksinatsiya bo'lsa qanaqa bo'ladi degan g'oya keldi. Qaraganda bu kashfiyotni quvonarli holat barchamiz uchun, lekin bir juda sanoat jihatdan ko'p deya olmaymiz bunaqa kashfiyotlarni. Lekin qolaversa, mablag' ajratilyapti, davlatimiz e'tibor beryapti, lekin nima to'sqinlik qilyapti bunaqa kashfiyotlarni ko'proq amalga oshirishga? Maqola qilganingizdan keyin O'zbekistonda endi shunday bo'ldiki, 22-yil sentyabr oylarida sohiba degan sinimiz bir e'lon sifatida kashfiyotda e'lon qildilar, keyin butun kanallarga chiqib ketdi. Bu bitta O'zbekistonda emas, butun dunyo bo'yicha tarqalib ketdi. Men hayron qolganim, shxonada o'tiribman, Fransiyadan telefon qilishyapti, Turkiyadan telefon qilishyapti, Rossiyadan telefon qilishyapti. Shu ishlanmangizni gapirib bering, qanaqa qiziqish shov-shov bo'lib ketdi. Nimaga shov-shuvligi? Sababi bu texnologiya shu paytgacha hech kim qilmagan. Vaksina olishgan, masalan, viruslarni, bakteriyalarni
maxsus termoobrabotka qilib yoki ularni oqsillarini ajratib vaksina, mana eng zamonaviy vaksinadan bittasi o'sha Moderna kompaniyasiniki, ya'ni RNK vaksinalar bo'lgan paytda eng sodda, eng arzon variant pomidor yetishtirasiz va endi tushunib pomidor nimaga qimmat bo'layotgandi. Albatta. Demak, hamma pomidorlarimiz vaksina bilan chiqayotgan ekan. Lekin aslini olganda, Aysananing savoli sal javobsiz qolib ketdi, chunki o'sha mablag' ishlatilyapti deyildi. Sizni yo'nalishingizda aynan shu tadqiqotga qancha vaqt va qancha mablag' ketdi? Va yana so'ramoqchimanki, siz bu bilan cheklanib qolmoqchi emassiz. Ya'ni ham ko'proq ishlar amalga oshirgisi keladi, lekin nimadir to'sqinlik qiladimi bu borada sizga? Albatta, hammasi ya'ni finansga to'g'ri keladi. Mana pandemiya tugagandan keyin yaqinda mana Amerika Qo'shma Shtatlaridan bir katta farmakompaniyani bir savetli keldi. Juda katta qiziqish bilan aytibdi, sizlar COVID ga qarshi qilibsizlar. Butun dunyoda mana Afrika davlatlarida eng katta muammo malariya. Malariya kasalligi mana shu Afrika davlatlari uchun malariya vaksinasi juda qimmat turadi. Agarda sizlar shuni malariya kasalligiga vaksina qilib bersanglar, ana o'shanda buni ishlab chiqarishga, buni tatbiq qilish anaqasi juda keng bo'ladi. Endi hozir shu yo'nalishda biz izlanish olib boryapmiz, faqat endi qaysi ma'noda o'zimizni mablag'lar hisobidan anaqa qilamiz. Agarda mana pomidor vaksinasida o'sha paytda innovatsiya vazirligi bizga mablag' ajratib, shu masalan vaksina yaratdingiz, lekin uni spotlab, uni har bir etaplarini qilib ko'rsatib berish uchun mablag' kerak bo'ldi. O'sha mablag'larni bular to'lab berishdi. Biz o'sha chichqonlarda, quyonlarda eksperimentlarni o'tkazib, keyin ko'ngillilarda yig'ib ularda eksperimentlar o'tkazib va yaxshi jurnalda mana chop qildik, Frontiers jurnalida. O'sha chop qilganimizdan keyin bizning o'zbek olimlarining tanilishi chet ellarda. Men aynan shu savolni bermoqchiman. Bu pomidor vaksinasini ixtiro qilganingizga qancha bo'ldi hozir? 22-yil. 22-yil. Menimcha ko'pchilikda bundan xabari yo'q edi. Chunki biz bugun mana ko'rsatuv davomida tanishdik. Lekin men hozir bildim. Boshqacha bilasizmi? Biz qanaqadir filmda tushsa aktrisalar yoki futbolchilar qaysidir mamlakatga ketib o'ynasa, uni bilamiz. Ular qachon tug'ildi, nima ish qiladi, hammasini bilamiz. Lekin nega biz olimlar hozirgi videodan bilsak bo'ladi, bilmaymiz. To'g'ri bo'lyapti hozir. Siz ham men ham qiziqmaganmiz. To'g'rimi, noto'g'rimi? Taoling, futbolchilar desa qiziqamiz, rol desa qiziqamiz. Siz nima deb o'ylaysiz shu fikrga? Xo'sh? Bu fikringizga qo'shilaman, albatta. Ko'rdingizmi? Qiziqmaysiz, kamroq rol o'ynang. Agar olimlarni nima deydi, PR qilib, reklama qilib olib chiqilsa, bu nafaqat olim o'zi yutadi, jamiyat yutadi. Chunki mana yoshlarimiz o'tiribdi, nima olib berarding degan gap ota-onada ko'p chiqadi. Xo'p, o'qib nima olib berarding deb. Olib beradi dunyoni. Mana shu PR-ni, reklamani kim qilish kerak, olimlarni o'zlarimi yoki ularga mas'ul odamlar bormi? Menimcha o'zining ishini hamma o'zi reklama qilish kerak hozirgi davrda. Agar odamlar bilsa, olim oladigan kelishi mumkin bo'lgan daromadni bilsa, ko'pchilik ilm bilan shug'ullanadi. Yo'q, daromad haqida emas, o'sha ixtiro qilgan narsasi haqida. Olimlar nima ish qilayotgan edi, xalqqa qanaqa qilib bildirsak bo'ladi, deyapti. Masalan, to'g'risi bilan hozir so'rasak, Alisher Navoiy, Beruni, Ibn Sino deyapti. Masalan, biz ham olsak shunaqa deb o'ylaymiz. Lekin o'zimizni kasbimizni olsak, ustoz san'atkorlar har bittasini bilamiz. Lekin olimlarga kelganda esa biz
ko'pchilik unchalik ma'lumotga ega emasmi? Ilmda bitta tushuncha bordi, ilm xoslar uchun deydi. Mana Fanlar akademiyasida aynan ilm-fan targ'iboti bilan shug'ullanamiz. Bugun harakat qilyapmizki, mashhur saytlar mana Kunuz bilan yaqinda hamkorlikda podkastlar boshladik. Yoshlar ishlari agentligi bilan Modul 5 loyihasi orqali podkastlar boshladik. Aynan ilm-fanni nima uchun aslida targ'ib qilishimiz kerak? Olimlarimizni qahramon darajasiga ko'tarishimiz kerak deb sayi harakat qilinyapti. Aslida mana shu olimlarni bular yuqorida aytganidek olayotgan maoshlari, olimlarni erishayotgan yutuqlari, hayotlari, baxtli bir muvaffaqiyatli loyihalarini biz ko'rsatib bera olsak, ana o'shandagina yoshlar IT yoki bugun sun'iy intellekt kabi rivojlangan sohalardan tashqari ilm-fanni o'ziga xos o'sha klassik yo'nalishlar, o'sha matematika, fizika, kimyo kabi yo'nalishlarga qiziqishi mumkin. Nima uchun biz olimlarimizni tanimaymiz degan savol? Nima uchun tanimaymiz? Tanimaymiz degan savolga yana bitta bir javob bor. Olimlardan kamtar xalq yo'q. Mana san'atkorlar Instagramda, Facebookda o'zlari erishayotgan yutuqlar haqida baralla ayta oladi. Mamnaqa film suratga olinyapti, rol o'ynadik, parchalar qo'yiladi. Lekin mana 2 yildan buyon olimlarni targ'ib etib, ularning yutuqlarini ko'rsatish asnosida ishlayotsam, katta tadqiqotlarni qilib ham jim o'tirishadi. Nimaga shunday? Mana hozircha kamtarlik juda ham kuchlida va o'sha televideniyaga borish, qanaqadir podkastlarga borishdan ko'ra olimlarimiz indamay o'z laboratoriyalarida tadqiqotlar, yuksak ishlarini xalq bilishi kerak, yoshlar bilishi kerak. O'sha uchun mana direktorlarimiz gohida bezor bo'lishadi, bu ko'rsatuvga borishingiz kerak, bu podkastga borishingiz kerak. Nima uchun? Agar biz bugun targ'ib qilmasak, ko'rsatmasak xuddi yuqoridagi faqat Beruniy, Mirzo Ulug'bek deb deya yoshlarimiz bugunni olimlarini tanishmaydi. Mana akademiya tizimida 37 ta ilmiy tashkilotimiz bor va nazarimda hali ko'pchilik bu ilmiy tashkilotlarning faoliyati bilan ham to'la tanish emas. Muhofaza, siz boradi, bu borada nima deysiz? Balki ular ham biz singari o'z mahsulotlarini reklama qilish kerakdir, PR qilish kerakdir, ya'ni ham xalq qilish uchun. Menimcha men hozir mana ko'rsatuv bahona kelib hozir eshitib turibman, pomidor virusga qarshi. Ko'rdingizmi? Mana 2 yil, 2 yil bo'lgan ixtiro qilinganiga. Agar mana shu ko'rsatuvga kelmaganimda bilmasdim. Nima qilardingiz agar bilganingizda, Muhabbat opa? Bilganimda o'sha pandemiya mahali o'sha pomidordan ko'p-ko'p yeb olgan bo'lardim. Ko'rdingizmi? Oilam yerida. A endi mana o'sha pandemiya qachon bu ixtiro bo'ldi? Qancha odam bundan manfaatdor bo'ldi? Kimlar shundan nima deydi? Davo topdi. Biz buni hozir eshitib turibman, ko'rganim ham yo'q, eshitganim ham yo'q. O'sha hattoki internetda ham ko'rmaganman. Yo'q, bu xabar juda ko'p rasmiy saytlarda, norasmiy saytlarda, ommaviy axborot vositalarida berildi. Lekin aytdim-ku, ilm-fan xoslar uchun bugun biz yolg'on axborotlarga, shov-shuvli axborotlarga qiziqamiz. Maydon shunaqa bo'lib qolyapti, axborot maydonida ilm-fandagi muhim yangiliklar yoki qaysidir olimni tadqiqot qilganini o'sha yo'nalishdagi insonlargagina qiziq bo'lishi mumkin-da. Biz o'sha uchun bugun non-anaviy usullarda har xil podkastlar orqali beraylik. Olimlarimiz ommaviy axborot vositalarida ko'proq chiqsin, tadqiqotlarni gapirsin degan ma'noda harakat qilyapmiz. Olimlarni ishi yuzasidan olib borilayotgan mana yangiliklar, oddiy pomidor 3 kun yesa tuzalar ekan odam. Oddiy pomidor reklama qilish kerak, chunki mana mablag' ajratibdi. To'g'rimi? Shu mablag' ajratganing orqasidan shularda sizlar ilmiy tekshirish ishlarini olib borib aniqlagansizlar. Lekin bizda xalqimiz juda kamtar. Tortinchoq. Bugun hamma sohadagi tadqiqotlarni biz ko'rsatmasak, aytmasak, mana bu keng jamoatchilikka, yoshlarga bu narsa yetib bormaydi yangiliklar. Masalan, birgina Yadro fizikasi institutimiz olimlarini prostata bezi saratonini davosi uchun preparat ishlab chiqarilgan va bu butun dunyoga eksport qilinadi-da. O'tgan yili 99% holatda mana shu rak kasalini davolaydi bu preparat. Bu haqida O'zA axborot agentligi tomonidan ma'lumot berganimizda butun shov-shuv bo'lib ketdi. Sarlavhalar har xil berilib ketgan holatlar bo'ldi, rakni davosi chiqibdi degan ma'noda. Ya'ni biz mana shu jurnalistlar bilan ishlaganimizda ham ko'proq iltimos qilamizki, yoritinglar, beringlar tadqiqotlarimizni. Berilganda ham to'g'ri axborotga to'g'ri yondashib yetkazinglar degan. Bo'ldim. Mana hozir onkologik rak kasalliga davo chiqdi deyapsiz. Men bir narsaga tushunmayman. Qayerda tabib bo'lsa, darhol hamma yoqqa tarqaydi. Ha, palon joyda tabib chiqdi, boringlar. Men ham shuni qurboni bo'ldim, gapni ochig'i. O'jayim onkologik kasal bo'lganda
vrachlardan umid uzilgandan keyin na iloj bu yo'lga o'tdik. Ana shu onkologik kasalga qarshi bir dorilar o'zimizda tayyorlanib nima bo'libdi. Nega reklama juda ham umuman yo'q desa ham bo'ladi. To'g'ri aytibdi, chunki bizda ko'proq o'zimizda ishonch emas, chet elga qarab harakat qilinadi. Mana hozir yosh olimlarda mana ilmiy ishlar boshlayotganda qanday imkoniyatlar yaratib berilyapti? Yana bitta narsa aytdilar, aytsam, nima uchun mablag'lar ajratilyapti, natijalar ko'rinmayapti degan. Ilm fanda natijaga birdaniga erishilmaydi-da. Mana Girdob romanini o'qiganlar biladi, bitta navni yaratish uchun, paxta navini yaratish uchun olimi butun umri ketadi-da. Biz bitta tadqiqot mana shu pomidor navi, pomidordagi paytlari ham bo'ladi. Yillar davomida, chunki olim harakat qiladi, natija bermaydi, yana harakat qiladi. Bitta natijaga erishish uchun olimni necha bedor tunlari, qancha mashaqqati ketadi. O'sha uchun ham ilm fanda katta tadqiqotlarni bo'lishi, butun dunyoga shov-shuv bo'ladigan yangiliklarni berish ham oson jarayon emas. Hozir mana bitta savol bo'ldiki, yosh olimlar, ya'ni qanday ishlar qilinmoqda? Xursandchilik bilan bir narsani aytishim mumkinki, farmatsevtika ta'lim va tadqiqot instituti xususiy institut bo'lishiga qaramay, o'z laboratoriyalariga, o'zining zamonaviy laboratoriyalariga ega bir katta institut qurildi va u yerda 600 ta talaba o'qishi mumkin. Hozirgi kunda o'sha reklamalar yoki shunga o'xshash bir PR-lar kam bo'lgani uchun 200 ta talaba tahsil olmoqda. Aytishim mumkinki, mana innovatsiya vazirligi tomonidan o'tkazilayotgan ketma-ket har yilgi tanlovlarda ana shu institutning talabalari g'olib bo'lishmoqda. Davolovchi shampunlar, endi talabalar birinchi kurs, ikkinchi kurslarning ishlari hozircha uncha katta ishlar emas, lekin shunga qaramasdan ular birinchi kursdan tadqiqot ishlarini olib borishadi. O'sha sovunlar, antibakterial sovunlar, oddiy sovunlar emas, aynan ginekologik sovunlarni, shampunlarni va mana shulardan boshlab endi talabalarni xohish istaklari albatta katta. Masalan, saraton kasalligiga davo topaman deb izlanayotgan talabalar bor u yerda. Men sizga bitta savol bermoqchiman. Deylik, qarang, bir olim yillar davomida o'sha bitta kashfiyot qildi, lekin mualliflik huquqi buzilgan holatlari ham bo'ladimi? Endi men aynan shu talabalar misolida aytishim mumkinki, mualliflik huquqini ular darro, mana masalan bir preparatni ishlab chiqishdi, ixtiro qilishdi va undan keyin mana olimimiz aytganlardek, laboratoriyalari bor institutni, o'sha sichqonlardan, quyonlardan, o'sha hamma preparatni sinaydigan o'sha laboratoriyalar bor, o'sha yerda sinaladi va ma'lum bir vaqt o'tgandan keyin bu mana shu preparat keyin ko'ngillilarda sinaladi va odamlarda albatta sinaladi va o'sha bir qancha yil o'tgandan keyin tasdiqlangach unga mualliflik huquqini albatta o'ziga nima qilib oladi. Sharofiddin aka, siz nima deysiz shu fikrimga? Nega jim turibsiz? 90-yillarda men o'zim Andijonda tug'ilganman. Andijonda paxtani, chigitni plyonka ostida ekish ommalashgan, buni hamma biladi respublika miqyosida. Shuni meni amakivachcham, xudo rahmat qilsin, yaqinda o'tdi. Shu savxoz direktori bo'lib tinim bilmas edi. Qishloq xo'jaligi sohasida umuman yashil o'simlik qayerga borsa urug' olib kelardi, qayerga borsa daraxt olib kelardi, o'zini sohasini tinimsinchimas olimi edi. Norasmiy. Keyin shu odam Isroil davlatlariga borib paxta yetishtirilgan hamma davlatlarga borib o'rgangan va isroilliklarni taklif qilgan. Bu yerda o'sha aynan Andijonda Savay degan savxozda birinchi plyonka ostida paxta ekish va uni unumdorligi yaxshi bo'lganini, natija yaxshi bo'lganligini butun boshqa tumanlarga respublika miqyosida tarqaldi va u narsa masalan o'sha o'zini oqladi. Men u paytlarda endi yangi televiziyaga kelgan jurnalist, endi ijodkor odam edim, menga alam qilardi. Nigoraxon, bizda ana shu ishni qilgan odamni hamma o'zini ishini qilaverardi, o'sha urug'ni ekishadi, o'sha tadqiqotdan foydalanishadi va lekin uni kim qilganligini u odam ham siz aytmoqchi, kamtar odam edi. Bu
qishloq xo'jaligidagi agronomlikdan chiqqan, injenerlikdan chiqqan odam. Endi qarang-da, mana oradan vaqtlar o'tdi. Undan tashqari ham boshqa-boshqa yangiliklar, ixtirolar qildi. Meni o'zimi jigarim bo'lgani uchun ham aytaman va butun O'zbekiston havo yo'llarida dunyoda qaysi mamlakatga uchadigan bo'lsangiz, men faxrlanib aytaman. Ana shu meni akamni ishlab chiqargan haligi pishlog'i, siri, ya'ni o'sha Andijonda Dardoq qishlog'ida ishlab chiqarilgan o'sha Akbel deb nomlangan shu u ham o'shlarning ixtirosi. Mana endi bizda e'tiborsizlik shu narsa bir paytlar. Hozir endi dardingizni aytyapsiz-da, chunki chindan ham misol uchun chet elda, ya'ni o'sha Yevropa davlatlarida yoki Amerika Qo'shma Shtatlarida shunaqa miqyosda qanaqadir ixtirolar bo'lsa, bu haqda ular bong urishadi. Ya'ni shov-shuvga aylanadi. Shov-shuvga aylanadi. Yangiliklarda ham berishadi. Keyinchalik hattoki o'sha insonlar hayotdan ko'z yumgan taqdirda ham ularni farzandlari ham o'shani pulini olishadi. O'sha qilingan yangilikni, kashfiyotni pulini farzandlari, nabiralari olib boradi. Ya'ni bizda nafaqat bu yo'lga qo'yilgan, hattoki o'sha insonning ism familiyasini ham ko'pchilik bilmaydi. Shunga achinib gapiryapsiz. To'g'ri, to'g'ri. O'shaning uchun meni aynan bugungi olimlarni, o'sha ularning ishlarini targ'ib qilish ma'nosida yoshlarga, umumiy zamondoshlarga aniq tiniq qilib, masalan, bugungi mana blogerlar bor-ku, sizlar aytmoqchi, hamma joyda hozir va nodir bo'lgan. O'shalar umumiy bizni nima deydi, shu olimlarni targ'ib qilish bo'yicha bir ancha yana harakatlar kerak ekanda va u targ'ib qilish qiziqtirish nima? Menimcha eng yaxshi negizi o'sha olimning qilgan ishi va natijasi va moddiy manfaati. Ana shundan keyin hamma qiziqadi. To'g'ri aytasiz. Ana shu iqtisodga borib to'xtaladi. To'g'ri, to'g'ri. Nimaga erishganligini unchalik e'tibor qilmasligi mumkin. Masalan, ko'pchilik. Lekin birinchi o'rinda mana shu olim shu ish bilan mana shu million shuncha daromad oldi deganda birinchi talafa qilib, keyin uni qolgan faoliyatini yoritiladigan bo'lsa, ana PR, ana reklama. To'g'ri aytasiz. Aniqda hozir esa studiyamizga Sirojiddin Masharif keldilar. Ya'ni o'qituvchi shularni studiyamizga taklif etsak. Uzr. Shu o'rinda menda bitta savol paydo bo'lyapti. Barchin opa. Keling, mana bu yerda o'tiramiz. Fikrlarni eshityapmiz. Xo'p, hozir bitta biz pomidor atrofida aylanib qoldik. Nahotki boshqa kashfiyotlar, ixtirolar yo'q. Yosh olimlarni olganda aytsana ham ko'rsatuvni boshida mana mehmonimiz hozir ishlari bor ekan ketdilar. Ular juda ham ko'p kashfiyotlar haqida gapirdilar. Yaponiyadan boshlab Germaniyagacha e'tibor bermadik, chunki hozir ketdilar, o'zi savol bermoqchi edim. Ana shu kashfiyotlarni 1-2 kurs talabalari qilishgan deyaptilar. Demak, bu sohaga qiziqish bor. Hozirgi kunda shunda fanda integratsiya bo'lyapti. Innovatsiya vazirligi, hozirgi kunda innovatsiya agentligi. Fanni birdaniga moliyalashtirib bo'lmaydi. Fan bu qadimda aytilgan ignadan quduq qazigan barobar. U juda ham katta fundamentni talab qiladi. O'sha fundamentimiz qanchalik baquvvat bo'lsa, biz kelajakda yana ham ishlay olamiz. Vaholangi fundamentdan keyin amaliy, amaliydan keyin innovatsiyaga o'tamiz, undan keyin startaplarga. Hozirgi kunda innovatsiya agentligi tomonidan o'sha loyihalarni 40% o'sha asbob uskunalarga yo'naltirilgan. Masalan, biz o'zimizning institutimiz, zoologiya institutim juda ham katta asbob-uskunalar olganmiz. O'sha o'zimiz xohlagan, o'sha orzu qilgan, qaysi tadqiqotni olib borishga aqlimiz yetgan asbob-uskunalarning barchasini olganmiz. Bu bilan davlatimizga to'g'risi tashakkur bildiramiz. Hozirgi kunda Hindiston, ayni vaqtda biz virusologiya instituti hamda Bundeswehr mikrobiologiya Germaniya instituti bilan mobil laboratoriyasida ishlayman o'zim. Bizda hozir ko'rsatuv ijodkorlari tarafidan mavzuga doir lavha bor. Avval o'shani tomosha qilib olaylik. Keyin savolimga javob topaman. Rahmat. Bu yerda bir biologik preparatga ko'zim tushdi. Bu preparatni qanday tayyorlaysizlar? G'o'zaning asosiy zarar kunandasi bo'lgan ko'sak qurtiga qarshi biologik xavir deb nomlangan biologik preparat yaratildi. Z
o'zi hozir shu kusik qurtidan ajratib olgan entomopatdagi mikroorganizmlarni ekish jarayoni bilan tanishtiraman. Hozir bu nima shunda? Hozir birinchi olganingiz? Bu o'sha kusik qurtidan ajratib olingan mikroorganizm patogenlari. Ikkinchisi ham xuddi shunaqa. Uchinchisi ham shunday. Uchinchisi ham xuddi shunaqa. Qo'lingiz bilan qilganingiz buni qanchalik xavfsiz? O'zi perchatkalarda ishlash kerak. Hozir shoshilib qoldim. Faqat kusik qurti uchun maxsus ta'sir qiladi. Chunki biz bu jarayonni juda ham ko'p sinov ishlari olib borganmiz. Foydali hasharotlarga umuman zarar demaydi. Bu jarayon tugadi, to'g'rimi? Bu jarayon tugadi. Endi nima qilamiz? Mikroskopda ko'rish ishlarini olib boramiz. Men ham ko'rsam bo'ladimi buni? Albatta, hozirman. Topib beramiz, ko'rasiz. Rostdan ko'rinar ekan. Demak, tomoshabinlarimizga ham buni albatta ko'rsatamiz. Juda ham qiziq. To'g'ri, o'zim juda yaxshi ko'ra olmayapman, lekin harakat qildim. Nimadirlar ko'rinyapti. Kusik qurtini masalan biologiyalarini ham g'umbe qanaqa rivojlanyapti, kapalak qanaqa rivojlanyapti, qurt rivojlanishi qanaqa bo'yapti. O'shalarni ham mikroskopda biz shularni tekshirib shu ishlarni ham amalga oshiramiz. Qadoqlashishlardan keyin menimcha mana shu mahsulot tayyor bo'ladi. Oxirida mahsulot xavir biologik preparati tayyor bo'ladi. Muhabbat opa, ko'rdingizmi, perchatkasiz ishlashdi, perchatkasiz. Shoshilib qoldim hayajonda dedi. Hamma ham kamerani oldida hayajonlanadi. Shuning uchun biz ham shu sohani san'at vakillari ham kamerani oldida barcha hayajonlanamiz. Olimlar to'g'risi. Uni tushunish mumkin. Lekin men bir narsani o'ylab qoldimda, qarang. Mana shu yoshlardan olimlar ko'payishini hammamiz xohlaymiz, to'g'rimi? Lekin yoshlarni qiziqtirish uchun nima qilish kerak? Mablag' tomonidan qo'llab-quvvatlash kerak. Juda yaxshi savol, lekin haqiqatdan ham mablag' tomonidan qo'llab-quvvatlash kerak. Xo'p, bir narsani isbotlayman desa, bir narsa bilan shug'ullansa, unga ham mablag' kerak, to'g'rimi? Ekka boradi, murojaat qiladi, bekka keladi, murojaat qiladi. Mablag' yo'q, pul yo'q deyishadi. Bo'lishi mumkin, bu tabiiy. Bu oson emas, mablag' undirish oson emas. Tan olish kerak. Yoshlarda. Yoshlarning xavfsalasini pir qilib qo'ymaydimi shu narsalar? Qanaqadir jamg'armalar bor, jamg'armalar. Yo'q, bitta narsa bor. Bizda ne qiyin bo'lyapti bu masalalar, men hozir tushuntirib beraman. Mana bizda bozor yo'q. Mana bozor qaysi ma'noda? Ilmiy tadqiqotlarning bozori yo'q. Mana kiyim bozorimiz bor, oziq-ovqat bozorimiz bor, lekin tadqiqotlar. Nega yo'q bozorimiz? Buni uchun ishlab chiqaruvchi kompaniyalar bo'lish kerak. Mana oddiy misol, hozir yoshlar hammasi tanimayman, hech kimni eslamayapti, lekin so'rasangiz, Elon Musk'ni kim biladisa, hamma biladi. Yoki Bill Gates kim biladisa, hamma biladi. Lekin jahondan biladi. Lekin o'zimizni o'zbeklardanchi degan savol bizni qiynayapti. Muammo shundaki, olimlarni ishlanmalarini oluvchi hali bozor bizda shakllangani yo'q. Agarda olimlarni ishlanmalarini oluvchi bozor shakllansa, ana o'shanda ya'ni zakazchik ko'paya boshlaydi. Ma'muni qilib buyurtmalar qila boshlaydi. Ma'muni qilib ber, buni qil der, buni qil der. Kuchlimiz. Bizda buni davlatga qo'yib berib bo'lmaymiz. Davlat uni hamma jihatlarini qamrab olmaydi. O'shaning uchun xususiy kompaniyalar hosil bo'lish kerakki, mana shu kompaniyalar rivojlanishi uchun konkurentsiya uchun kurasha boshlaydi. Bizda hozir konkurentsiya yo'q. Hozir bizda boyagi gaplar to'g'ri kelyapti ekan ustozi, to'g'rimi? Mana shunda hozir uzrga gap izolaman, mana shu insonlarni qiziqtirish, bolalikdan qiziqtira bilish kerak edi, to'g'rimi? Endi qiziqtirish qanaqa? Mana men hayron qoldim. Balkim o'shanda kompaniyalar paydo bo'larmidi misol uchun, yoki sizlardan keyin kelajakda balkim bo'lib qolar degan ma'noda so'rayapman. Hozir O'zbekiston haqida gapiryapsiz. Xorijda holat qanaqa? Xorijda masalan bitta narsa, bakalavr ham, magistr hamcha o'chirib turadi,
Men Mississippi Üniversitesi'ne borganman. Mississippi Üniversitesi'nde osha bizde diplom ishlarining himoyasi bo'lgandan keyin shunaqa etapiga borib qoldim. Har bir studentga talash kompaniyalar o'chirib turadi. O'shalarning diplom ishini eshitib o'ziga jalb qilib, senga mana strahovaniyani to'layman, senga uy-joyini to'layman, senga buni to'layman. Biz qachon shu darajaga yetishamiz? Bunga yetish uchun nimalar qilishimiz kerak? Bunga yetish uchun bizda mana shu xususiy kompaniyalarni ko'paytirish kerak. Yo, misol uchun mana ko'rsatuv davomida bir fikrni eshitdim. Onkologiyaga qarshi dori o'ylab topildi. Prostata onkologiyasi, prostata rakiga qarshi. Farm kompaniyalar O'zbekistonda juda ko'p. Farmatsevtika eng tez rivojlanadigan sohalardan biri. Chunki kasalliklarni o'zi ko'payib bormoqda. Kun sayin ularni o'ziga xos qanaqadir turlari ko'payib bormoqda. Shuning uchun mana men fikrimni oxirigacha yetkazib olay, ruxsat bersangiz, misol uchun farmatsevtika yo'nalishida ham izlanishlar olib boriladi. Farmatsevtik kompaniyalar pul ajratmaydimi o'zimizni olimlarga? Hozirgi bizdagi farmatsevtik kompaniyalarni, ya'ni future mablag'lari yo'q. Masala shunda. Ular yoki chetdan sotib olishadi. Demak, yo chetdan dori-darmonni sotib olishadi, yoki shu yerda chiqayotgan dorilarni sotishadi. Bu masalan o'sha onkologik kasalligiga qarshi doriga pul ajratgandan ko'ra tayyor olib kelgani arzonroq tushyapti. U oldi sotim bilan shug'ullanishyapti. Qo'palroq aytadigan bo'lsak, va ishlab chiqarishi faqat upakovka bilan qilinmoqda. Demak, hozir bizni oliy o'quv yurtlarimizda, ya'ni institut, universitetlarimizda balki shunaqa yo'nalish kerakdir. Aynan ilmiy tadqiqotlarni va yangi o'ylab topilayotgan ixtirolarni qayergadir sotish yo'nalishi bo'lishi kerak, menejmenti bo'lishi kerak. Chunki menejment boshqa sohalarda yaxshi ishlaydi, lekin bu sohada demak menejment yo'q. Va oliy o'quv yurtlariga shunaqa yo'nalish kirg'izish kerak. Nima deysiz shunga so'rochida siz ham qo'shib ketdingiz. Tugatib olay aniqmi? Masalan, men o'sha Mississippi universitetiga borganim hayron qoldim. Mana bizda studentlarimizni hozir qaraydigan bo'lsak, ularga oddiy prezentatsiya qilish ham o'qitiladi. Ya'ni taqdimotda qanaqa to'g'ri taqdimot qilishni o'qitadi. Bizani universitetlarda bizda o'qitiladi, masalan, uchun men o'qigan davrimdan qamasi o'qitiladi. Siz qayerda o'qigansiz? Siz sanoatshunoslik jurnalistikada bor, shuning uchun bizda jurnalistika zo'r rivojlanyapti. Biologiya, masalan, ximiya, matematika bo'lsa, qiyinmi? Bir universitetimiz bu narsalar yo'q. Masalan, nima deysiz? Mening fikrim bo'yicha o'sha ilm sohasida kamchiliklar bor bo'lishining sababi bu o'sha ko'p tarmoqli ilmiy sohalarni uncha rivojlanmaganidan bilaman, chunki masalan, biologiya, matematika, ya'ni ko'p tarmoqlar birgalikda, geografiya bo'lishi mumkin, ya'ni to'rtta fan birgalikda bir sohada ilm ishlab chiqish kerak. Lekin bizada o'sha matematikami, matematika sohasida ilmiy ish qilishadi, biologiya, ya'ni o'shalarni biza biriga jipslashtirishimiz kerak va o'shanda bizada aytganlaridek bozor iqtisodiyoti rivojlanadi, reklama ham kelib chiqadi. Biza demak o'sha olimlar birga to'planishimiz kerak. Demak, olimlar to'planishi kerak, to'g'rimi? Ha, o'sha har xil sohada demak ilmiy ishlar olib borish kerak. Yo'q. Masalan, bu narsa oxirgi yillarda, oxirgi 6 yil 7 yil ichida, ya'ni bir muammo bo'yicha bir nechta institutlar qo'shilib va kompleksni yondashuv deydi yoki mega proyekt deyiladi ilmiy tilda. Mega proyektlar ko'paydi. Masalan, fiziklar bilan biologlar ishlayotgan joylari bor yoki tuproqshunoslar bilan fiziklar ishlayotgan joylari bor. Bunaqa narsa bora-bora rivojlanib boradi. Umuman dunyoda o'zi shu ikkita yo'nalishga qarab ketishadi. Uski yo'nalish, ya'ni tor anaqada ilmiy ishlar olib boriladigan yoki kompleks deganda bir nechta napravleniyalar qo'shilgan holatda bitta masalani yechishga harakat qilishadi. Mana shu yo'l bilan butun dunyo praktikasida tezroq natijaga erishish mumkin. Hamma narsa borib, baribir mablag'ga taqaladi. Lekin qilayotgan odamlar baribir bu ish bilan shug'ullanyapti. Chunki bekorga aytmadilar, ilm
xoslarniki. Demak, shu narsaga qiziqqan inson shu narsaga o'zini hayotini bag'ishlaydi. Biz kelajak uchun harakat qilyapmiz. Farzandlarimiz kelajakda ko'proq mana shu yo'nalishni tanlashi uchun, ko'proq ilm-fanga qiziqishi uchun, ko'proq kitoblar o'qib, kelajakda siz aytgandek o'sha chet el kompaniyalarida emas, O'zbekistonda kerakli kompaniyalarni o'zlari kashf qilib, o'zlari shu yerda ishlashlari uchun biz qanaqadir turtki berishimiz kerak. Ularni qo'rqitmasdan kerak bo'lsa paypaslab, sekingina asalim shakarim qilib ularni katta qilishimiz kerak-da hozir. Men bu borada mana Hindistonga borganda hayron qoldim. Masalan, O'zbekistonda mana innovatsiya vazirligi startap loyihalar startap deydi. Bu hamma o'sha startap yosh anaqalarga pul beriladiki, vazmoz beriladi, ya'ni sharoit yaratib beradiki, kelajakda katta-katta kompaniyalarga aylanib ketish. Masalan, o'sha Apple kompaniyasini ham oladigan bo'lsangiz, startapdan boshlangan. Hayron qolganim, masalan, O'zbekistonda startaplar soni sanoqli, kam. Hindistonga bordim, bitta Hyderabad shahrining o'zida 400 ming startapi bor ekan. Bitta kichkina anaqa shahar o'zida 400 ming startaplar qilingan. I o'sha sentrga butun kompaniya, mana Makras Bill Gates kelgan, Elon Musk kelgan, butun hammani o'shanga jalb qilganki, o'tda haliga qozonda ovqat pishirganda startap kompaniyalar pishib kelajakda katta-katta kompaniyaga aylanib ketyapti. Bizda ham mana shu ko'p narsalarni startap kompaniyalarini rivojlantirishimiz kerak. Demak, hozir kuchimizni agar o'sha yoshlarga mana qaratsak, yetdik o'zbek olimlarini nega tanishmaydi? O'zbek olimlarini tanish to'g'ri, biz reklama qilishimiz mumkin, lekin tanitadigan narsa bu mahsulot bo'ladi. Ilm shunaqangi mashaqqatli jarayonki, bu jarayonda sobit turish va siz PhD yoki fan doktori bo'lganda unga munosib bo'lish uchun astoydil izlanish kerak bo'ladi. O'sha uchun ham yoshlarni jalb qilish va bu maktablarda olib qolish oson emas. Biz yoshlarni jalb etish uchun bugungi olimlarimizni, yosh olimlarimizni qahramon sifatida xuddi mana shunday to'kshovlar orqali, ko'rsatuvlar orqali, ya'ni butun jamoatchilik, butun millat ziyolilari va jurnalistlar mana shu uchun kamarbasta bo'lishi lozim deb o'ylayman. Ana o'shandagina, ya'ni birlashsak katta kuchimiz deydi-yu, birlashibgina biz olimlarimizni qahramon darajasiga ko'tarib, ular ortidan keladigan yoshlarni ham ko'paytirishimiz mumkin. Tashakkur. Aslini olganda, bugungi ko'rsatuvdan juda ham ko'p narsa oldim. Manfaatli ko'rsatuv bo'ldi. O'zbegim ziyolilari bilan suhbatlashish bu ulkan baxt. Vaqtingizni ayamasdan bugungi ko'rsatuvda qatnashganingiz uchun sizdan minnatdormiz. O'ylaymizki, nafaqat yoshi katta insonlar, balki yoshlarimiz ham mana shu ko'rsatuvni ko'rib, balki ilhomlanib, yangi kashfiyotlar yuzaga kelar. Mana shu yo'lda o'zini, hayotini, yuragini, aqlini mana shu kasbga bag'ishlagan olimlar uchun, biz xalqimizga berayotgan kashfiyotlari, ixtirolari uchun tashakkur aytamiz va umid qilamizki, hali shov-shuvli ixtirolar oldinda. Men esa yosh olimlarga yuzlamoqchiman. Kamtarlikni yasamang. Doimo butun jahonga o'zingizni taniting. Siz o'zbek farzandisiz va o'zbek olimlarisiz. O'zimizni to'kshovsa edi. Salomat bo'ling.